Erkebulan 100% nokaut qiladi. Og'aylani. Erkebulan nokaut qilishini bilmadim. Birinchi raunddan keyin shunday o'tadi. Sizlar nima deysizlar, Qo'li jigarlar? kimligini oldida turadi Erkebulan. Vale, Erkebulan uradi. Ey, to'xtanglar, ey, to'xtanglar. Kelinglar, bunday qilamiz. Shu бой kuni boramiz bironta zo'r choyxonaga, biron joyga borib turib o'tiramiz, короче. Hozir kim Erkebulan yutadi deyapti? Ha, Erkebulan 100% nokaut qiladi Marsel. Ha, san Marsel 3 raundda чётко ustunlikda shunchaki g'alaba qozonadi. Bo'lmadi. Agar Alloh bersa, qo'l, qo'l Alloh сразу. bersa, Marsel nokaut qiladi. Ha, gap yo'q, mana qo'l berildi. Marsel, mana Erka Qaranglar. Bunday qilamiz. O'zi agarda Erkebulan yutsa, ha, Yutdi, 100% nokaut qiladi. Satib o'sha Ey, beradi shukur choyxonani. Ha, agarda Marsel yutsa, mana ispancha jigarimiz shu choyxonani qilib Marsel beradi. nimani yutadi? Erkebulan nima yo, bu xatolik. Hali Qirg'izistonni удар dan bittagina peshonani o'rtasiga tegadi. Shunday o'sha yarim kechasini o'zida shunday uyquga ketadi. Teskarisi bo'ladi Erkebulan, давай. Tamom. Бой ni kutib qolamiz endi.